Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Man Azbek o'z kanali. 2025-yilning 4 aprel, bugun juma. Juma mol bozoriga keldik, Chin mol bozoriga. Akalar, Azbek o'z kanaliga obuna bo'lib qo'yaveringlar, layk, bitta layk bosib yuborsanglar bo'ldi, akalar. Bitta obuna bilan obuna tugmasini bosib qo'yaveringlar, akajonlar. Hozir narxlar tanishtirib o'taman. Maksimal darajada videolarimizni hamma tarqataveringlar, akajonlar. Videolarimiz reykka chiqsa, inshaalloh. Qani, boshladi, akalar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qo'zichalar nechi puldan bo'lyapti, aka? Urg'ochimi hammasi? Hammasi urg'ochimi? Erkak. Mana qo'chqor qo'zichalar ekan. Bu ham qo'chqormi? Qaysi? Shu ikkovimi? Mana shu ikkovi. Qaysini? Mana bu ikkovi. Nechi pul deyapsiz? 3 million. 3 million. Bularchi? 2 million. 2 milliondanmi? 2 milliondan ekan mana bular. Bu kattasi 3 milliondan ekan, akalar. Bozor nechi pul so'rayapti, aka? Ha? Bozor 5 million so'rayapti. Ikkovi 5 million. Kattasi. Kichkinasichi? 36 so'rayapti, 3 million 600. Kichkinasi urg'ochi ekan, bularni 3 million 600 dan so'rayapti. Kattalari ikkovi 5 million so'rayapti ekan, akalar. Mana ko'raverasizlar. Necha oylik qo'zilar, aka? Ha? Necha oylik bular? 5 oylik, 4 oylik. 5 oylik, 4 oylik qo'zilar ekan. Akalar, ko'raverasizlar. Narxlar qimmat, mol bozor ko'tarilgan. O'tgan bozordan ham vaqtim qimmat ekan. Hozir yana ko'rsatib o'taman qo'zi qo'chqorlarni. Bizni tomosha qilaveringlar, akalar. Layk, bitta layk bosib qo'ysanglar bo'ldi, akajonlar. Hozir qo'zilarni ko'rsataman, qo'zi qo'chqorlarni. Qani, boshlaymiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Nechi puldan deyapsiz? Ikkidan de. 2 million. Qo'zi qo'chqormi? Ha, qo'zi qo'chqor. Qo'zi qo'chqorlar ekan, mana, akalar. 1,5dan so'rayapmiz. Bozor 1,5dan so'rayapti. 1,5dan so'rayapti ekan. Bularchi? Kattalar nechi puldan deyapsiz? 3 million 200dan ekan. 2,5dan so'rayapmiz. 2,5dan? 2,5dan so'rayapti ekan bozor. Mana, akalar. Kichkinalar nechi puldan qilib berasiz, aka? 17dan bo'lsa beramiz. 1 million 700dan bo'lsa berar ekanlar. Bir joyga 1,5 milliondan so'radi. Ha, bir joyga. Bir joyga 1,5 milliondan so'ragan ekan. 17 dan bo'lsa berar ekanlar. Bular necha oylik, aka? Ular 1,5. 1,5 oylik. Kattalarchi? Kattalar mana 3 oylik qo'zilar 2,5 milliondan ekan. 3 oylikda 2,5 bo'lsa beraveramiz. Buni ham kelishtirib berasiz? Ha, beramiz. Necha pul qilib berasiz? 2,5dan oxiri 2,5 million. 2,5 beramiz. Olib borib beramiz. Borib ham berar ekan. Доставка si esa bor ekan, akalar. Ko'p ma'lum bulardan? Telefon nomeringizni ayting, aka. Telefon nomeri ayting. Telefon yo'qmi? Yo'qmi? Ishlatmaysiz. Tushunmayman. Ha. Telefon ishlatmasdi. Ama akam telefon ishlatmagan, Chin mol bozoriyamiz, akalar, mana kelasizlar. Akam, siz har bozor chiqasiz, to'g'rimi? Har bozor chiqadilar mana. Har bozor chiqadilar. Mayli, aka, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Sizlarmi, aka? Nechi puldan deyapsiz, aka, bular? 2,5. 2,5dan ekan. Qo'zi qo'chqorlar hammasi? Hammasi qo'chqor ekan. Nechi pul deyapsiz, sariqcha? Hammasi 2,5. Hammasi 2,5. Hammasi 2,5 milliondan ekan. Bozor nechi puldan so'rayapti, aka? 22, 22,5. 2 million 200, 2,5 million so'rayapti. Necha oylik qo'zilar, aka, bular? Necha oylik? 3 oy. Oylik 2,5. 3 oylik, 2,5, 2,5 oylik qo'zilar ekan. Mayli aka, sog' bo'ling. Mayda qo'zichalar so'raganlar ekan akalar. Assalomu alaykum, yaxshimi? Nechi pul deyapsiz aka bular? 18. 18 dan ekan, 1 800 000 mayda mayda qo'zichalar. Nechi kunlik edi bular? Necha oylik? Ularda 1 300 000 deyapmiz. Kichkinalarni? Kichkinalari 1 300 000 ekan. Bozor nechi puldan deyapti? Hozir 12, 13. 12, 13, 1 200 000, 1 300 000 deyapti ekan. Bularchi? Ularni 1,5 million so'rayapmiz. Kattaroqlarini 1,5 milliondan so'rayapti ekan. Bular necha oylikda? 1 oylik, 20. 1 oylik. 25 kunda qo'zichalar. 1 300 000, 1 200 000, kattalari 1,5 million ekan. Nechi pul qilib berasiz aka? Ben 20 Hammasi qo'zi qo'chqorlar ekan. Ben shunday olaman. Ana ularni mana buni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechi puldan deyapsiz aka? Ularni 2,5. Ha, bular 2,5 million deyapti. Qo'zi qo'chqorim bular aka? O'zi qo'chqor. Yo'q, o't yegan. Otasi salgina. Bermaydi. Qo'chqor ekan. Bozor nechi pul so'rayapti aka? Bozor aka 19 dan so'rayapti bir joy. 1 900 000 dan bir joyga. Bir joyga 1 900 000 dan so'rayapti. Akalar, hammasi qo'zi qo'chqor ekan. Necha oylik aka? 3 oylik, 4 oy. 3 oylik, 4 oylik qo'zilar. Hammasi qo'zi qo'chqor. Nechi pul qilib berasiz donaga? Donaga 2 million, 2 million, 2,5. 2 million. 42 so'rayapti. 4 200 000 donaga. Ikkovini 4 200 000 so'radi. Kelishtirib berasizda. Ha, kelishtirib beramiz. Kelaversin, oladigani kelaversin. Telefon nomerlar bormi? 99 99 181 181 85 22. 85 22. Akalar, kelishtirib beradilar. Obunachilar uchun kelishtirib berasizmi? Ha, kelishtirib beramiz. Faqat oladigan telefon qilsin. Bo'ldi, oladigan telefon qilsa shu nomerga. Hammasi qo'zi qo'chqorlar akalar. Mayli aka, sog' bo'ling. Qarab olay, shu o'rda olib agar Assalomu alaykum. Kimdan ekan ular? Bizdan ekan. Nechi puldan? Yaxshi. 23 dan zo'rmi? 2 300 000 dan. Kattalarni Akalar. Kattalari 2 300 000. Obsh hammasi. 2 300 000 dan. Bozor nechi pul so'rayapti aka? 2 300 000 deyapsiz. Bozor nechi pul so'rayapti? Hozir 18,5, 19. Bozor 18,5, 19,5 so'rayapti. 1 900 000, 1 800 000 so'rayapti. Bular necha oylik aka? Necha oylik qo'zilar? 3 oylik ham, 2 oylik ham bor aka, 1 oylik ham bor. Har xilda endi, rasmi har 3 oylik, 2 oylik. Mana kichkina qo'zilar 3 oy, 2 oylik qo'zichalar. Kattalari. Hammasi qo'zi qo'chqorlar aka. Hammasi qo'zi qo'chqorlar. Ikki to'rg'ochsiz aka. Ikki to'rg'och, qaysi urg'och? 16 ta qo'zida ikki to'rg'och. Mana bilan urg'och. Bittasi urg'och, bu ham urg'och. Urg'ochisi nechi pul? Urg'ochisi ikkidan kammi? Ikkidan kami yo'q umuman. Ikkidan kami yo'q. Mayli aka, sog' bo'ling. Bozorda nechi pul berasan? Assalomu alaykum. Qizilgan yova. Nechi puldan deyapsizlar? Sizga bir nima deyolmay qoldim aka. Sizdan necha berasiz aka? Janga shu 6 oymi?